Assalomu alaykum. Bugun 26-noyabr, payshanba, yana bir yangi kun boshlandi. U xush xabarlarga boy bo'lsin. Efirda Zamon informatsion dasturi. Studiyada boshlovchilar men Otabek Tojiboyev hamda hamkasbim Dilobar Kabulova. Assalomu alaykum. Президент Шавкат Мирзиёев 25 ноябрь куни нефть, газ, химиё саноатидаги истиқболли лойиҳалар ҳолатига оид тақдимот билан танишди. Табий газни чуқур қайта ишлаш бўйича қариб 9 миллиард долларлик 52 лойиҳа белгиланган. Жами 6,5 мингга яқин иш ўрни яратилиши режалаштирилган. Давлат раҳбари лойиҳаларни ўз вақтида сифатли амалга ошириш учун хориҷий ҳамкорлар ва инвесторлар билан ишларни жадаллаштириш кераклигини таъкидлади. Dasturimiz davom etadi. Harbiy xizmatchilarni ham jismonan ham ruhan jang sharoitlariga chiniqtirish maqsadida Mudofaa vazirligi Shimoliy G'arbiy harbiy okrugi harbiy qismi tomonidan zamonaviy jang sharoitlarida harbiy xizmatchilarni ruhiy emotsional qo'llab-quvvatlash mavzusida jang mashg'ulotlari o'tkazildi. Muxbirimiz Sevara Rahmagullayeva tafsilotlar bilan. Mudofaa vazirligi Shimoliy G'arbiy harbiy okrugi harbiy qismi tomonidan zamonaviy jang sharoitlarida harbiy xizmatchilarni ruhiy emotsional qo'llab-quvvatlash mavzusida jang mashg'ulotlari o'tkazildi. Ruhiy barqarorlashtirish yo'lagi oldiga saf tortgan shaxsiy tarkibga eng avvalo harbiy qism komandiri tomonidan to'siqlar nomlanishi, ulardan o'tish tartibi, jamoaviy tarkibda harakatlanish hamda xavfsizlik qoidalariga qat'iy rioya qilishlari bo'yicha kerakli ko'rsatmalar berib o'tildi. Shundan so'ng shaxsiy tarkib ruhiy qarorlashtirish yo'lagidan o'tish bo'yicha ketma-ketlikda harakatlarni amalga oshirdilar. Jang mashg'ulotlari davomida harbiy xizmatchilarning to'siqlardan o'tish jarayonlarida tezkor va ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlariga alohida e'tibor qaratilib, to'siqlarni bosib o'tayotganliklarida psixologik holatlari ko'zdan kechirildi. Mana hozir biz guruh tarkibida ruhiy barqarorlashtirish yo'lagidan muvaffaqiyatli tarzda o'tdik. Bu to'siqlardan o'tish harbiy xizmatchilarda jang mobaynida vujudga keladigan har qanday ruhiy zo'riqishlarni oldini olishga katta yordam beradi. Harbiy xizmatchilarni ham jismonan, ham ruhan jang sharoitlariga chiniqtirish maqsadida o'tkazilgan mazkur mashg'ulotlar albatta o'z samarasini berib, yurtimiz sarhadlarini munosib himoya qilishda mart va jasur, sadoqatli harbiy xizmatchilarni tayyorlashni ko'zda tutadi. Kecha Sergeli tumani hokimligida Sergeli va Yangi hayot tumanlari aholisi uchun sayyor qabul bo'lib o'tdi. Unda barcha sektor rahbarlari hamda ko'plab vazirlik idoralari xodimlari aholi dardiga quloq tutdi. Ayrim muammolar o'sha yerning o'zida hal etilgan bo'lsa, ayrimlariga tez orada ijobiy yechim topilishiga va'da berildi. Eng ko'p murojaatlar aynan qaysi sohalar bo'yicha kelib tushgan? Muxbirimiz Ixtiyor Siddiqov ana shu savol bilan mutasaddilarga yuzlandi. Bu odamlar Sergeli tumani hokimligiga shunchaki yig'ilishmagan. Ularning har birida yechilmayotgan yoki yechimini kutayotgan katta-kichik muammolar bor. Toshkent shahrining 12 tumanida boshlangan sayyor qabullar haftaligi doirasida ana shunday o'z muammolariga yechim izlayotgan odamlarning dardiga quloq tutildi. Chunki sud bo'ldi, mansiz sudni ko'rib qaror chiqarishdi oxirgisi. Odil aka Kusherbayevni 2008-yildan buyon uy-joy masalasi qiynab kelmoqda. U muammolardan xalos bo'lish uchun juda ko'plab avvoragarchiliklarni boshdan o'tkazgan. Poytaxtimizda boshlangan sayyor qabul uning og'irini biroz bo'lsa-da yengil qiladigan bo'ldi. Mening kelgandagi masalalar 2008-yildagi menga tegishli bo'lgan muammom hozirgi paytgacha yechilmay kelayotganligi sababli Toshkent shahar shahar sudiga murojaat qildim. Mana endi Toshkent shahar prokuraturaga murojaat ariza bilan yozib qoldirmoqchiman. Yo'q, конечно, bu hozir shahar prokuraturasiga jo'natiladi. Shahar prokuraturasi qonuniy ko'rib chiqiladi bu narsa. Necha kun muddati ko'rib? 15 kunda. 15 kunda agar qo'shimcha tekshiruvlar o'tkazilsa, shunda 1 oygacha ko'riladi. Eng ko'p murojaatlar aynan qaysi sohalar bo'yicha kelib tushmoqda degan savolga Toshkent shahar xalq qabulxonasi rahbari quyidagicha javob qildi. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, eng ko'p muammolardan bittasi huquq muhofaza qilish idoralari yo'nalishi bo'yicha tibbiy soha bo'yicha, bandlik bo'yicha va mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash yo'nalishlari bo'yicha ko'p murojaatlar. Mutasaddilar bergan ma'lumotlarga ko'ra, aholi tomonidan yo'llanilayotgan har bir masala prezident administratsiyasi tomonidan nazoratga olinadi. Mamlakat
mamlakatimizda barcha sohalar kabi sud huquq sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar yuridik va jismoniy shaxslarning qonuniy huquqlari va manfaatlarini himoya qilish tizimini yanada mustahkamlashga xizmat qilmoqda. Kuni kecha Namangan shahrida sayyor sud o'tkazildi. Ichki ishlar organlari probatsiya bo'linmasi hisobida turgan 128 nafar nazorat ostidagi fuqarolar ishtirok etdi. Muxbirimiz Umida Qo'shoqova sayyor suddan xabar qiladi. Sud huquq tizimida insonparvarlik tamoyili asosida mahkumlarga yengillik berilishi bu hayot yo'lida adashib yoki aldanib bilib-bilmay jinoyat yo'liga kirgan fuqarolarga shaxsiy hayotini izga solish, xulosa chiqarish uchun beriladigan imkoniyat. Bundan to'g'ri xulosa chiqarish lozim deydi jinoyat ishlari bo'yicha Namangan shahar sudi raisi Baxtiyor Tavakkalov. Shaxsga nisbatan sog'lig'iga yoki tan jarohati yetkazish bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlar ular ancha oshib boryapti. Lekin shunday bo'lsa-da mahkumlar, ya'ni jazoni o'tayotgan shaxslar tomonidan yuqorida aytganimdek tartib tamoyillariga to'g'ri rioya qilgan, to'g'ri xulosa chiqargan shaxslarni mana biz muddat ilgari har oyda 2 marta, 3 marta mana shunday sayyor sud majlislarini o'tkazib, ularni jazodan ozod qilib, ularni ishlashga, oilasiga bo'lgan munosabatini o'zgartirishga qandaydir bir qonun tomonidan yo'l qo'yib beryapmiz. Namangan shahridagi san'at kolleji binosida jinoyat ishlari bo'yicha Namangan shahar sudining sayyor sudi o'tkazildi. Unda ichki ishlar organlari probatsiya bo'linmasi shaxsiy tarkibi va probatsiya bo'linmasi hisobida turgan ozodlikdan cheklash bilan bog'liq bo'lmagan jazoni o'tab kelayotgan 128 nafar nazorat ostidagi shaxslar ishtirok etdilar. Yana ishimdan pushaymonman. Kechirim so'rayman, hech qaytarilmaydi. Xulosa chiqardingizmi? Xulosa chiqardim. Bu endi qonunda hammaga taalluqli shartlida bu. Ertaga o'tarmagan jazo muddati davomida yana qaytadan bir nojoiz jinoyat yoki boshqa huquqlarni sodir etadigan bo'lsangiz, jinoyat kodeksining 60-moddasi bor. Ya'ni jinoyatlar majburiy bo'yicha shu qolgan jazoingiz qo'shiladi. O'tkazilgan sayyor sud majlisida probatsiya guruhi tomonidan taqdim etilgan sodir etgan jinoyatidan chin dildan pushaymon bo'lib tuzalish yo'liga o'tgan va belgilangan tartiblarga to'la amal qilib kelayotgan 28 nafar nazorat ostidagi shaxslar ishi ko'rib chiqildi. Jazolarni o'tab kelayotgan nazorat ostidagi shaxslarni muddatdan ilgari jinoyat kodeksining 73-moddasiga asosan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilish uchun Namangan jinoyat ishlari bo'yicha Namangan shahar sudiga taqdim qilindi. Jinoyat ishlari bo'yicha Namangan shahar sudi tomonidan biz probatsiya bo'linmasi chiqarilgan taqdimnomalar ko'rib chiqilib, shu haqiqatan mahkumlarni tuzalish yo'liga kirganligi, jazoni xalolmasa o'taganligini hisobga olib, jazolar 28 nafar mahkum jazoni o'tashdan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Shuningdek, ochiq sud majlisida qatnashgan jazoni o'tayotgan nazorat ostidagi shaxslar tomonidan jazo o'tash bilan bog'liq va sud huquq tizimi bo'yicha berilgan savollariga sudyalar tomonidan tushunchalar berildi. Umida Qo'shoqova, Husniddin Hamidov, Zamon informatsion dasturi uchun Namangandan. Avval xabar berganimizdek, mamlakatimizda 9-dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurash kuniga bag'ishlangan antikorrupsiya haftaligi o'tkazilyapti. Kecha haftalik doirasida korrupsiyaga qarshi kurashish agentligida Birlashgan Millatlar tashkilotining O'zbekistondagi doimiy vakili Helena Fraser, BMTning giyohvand moddalar va jinoyatchilik bo'yicha boshqarmasi Markaziy Osiyo vakolatxonasi rahbari Ashita Mittal, shuningdek, Birlashgan Millatlar taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi vakolatxonasi rahbari Matilda Dimovska hamda Shvetsariyaning O'zbekistondagi elchisi Oliver Shavelar bilan onlayn uchrashuv bo'lib o'tdi. Muxbirimiz Doston Ismoilovning reportaji shu haqda. Uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori Akmal Burxonov hamkorlarga agentlikning vazifa va vakolatlari, amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berdi. Agentlik tomonidan Birlashgan Millatlar tashkilotining korrupsiyaga qarshi konvensiyasi talablariga muvofiq qonunchilikda amalga oshirilayotgan o'zgarishlar va tayyorlanayotgan takliflar haqida so'zladi. Shuningdek, davlat xaridlarining shaffofligini ta'minlashga doir muammolarga alohida to'xtalib o'tdi. Bizda eng katta muammo bu davlat xaridlaridagi muammolar edi. Bu narsani ko'p o'sha xalqaro tashkilotlar ham bizga tavsiyalar bergandilar. Biz bu bo'yicha mana kuni kecha biz parlamentga kiritdik davlat xaridlari to'g'risidagi qonunga o'zgartirishlar kiritish bo'yicha.
ko'plab o'sha ochiqlik shaffoflikni ta'minlash bo'yicha o'zgarishlar kiritdi va eng asosiysi davlat xaridlarini buzganlik uchun davlat xizmatchilarining javobgarligini nazarda tutuvchi. Lekin hali tavsiyalarni hali hammasini ham inobatga olmadik. Bu masalada ko'p ishlashimiz kerak va eng asosiysi siyosiy irodaning mavjud ekanligini alohida ta'kidlashim lozim. Bundan tashqari korrupsiyaga qarshi kurashishda jamoatchilikni jalb qilish bo'yicha ishga tushirilayotgan E-Antikor platformasi haqida ham so'z yuritildi. Fuqarolarni korrupsiyaviy holatlar bo'yicha xabar bera olishlari uchun maxsus platformani mana shu kunlarda biz buni ishga tushiramiz. Endi nafaqat biz platformani yaratyapmiz, balki bu platformaga anonim murojaat qilish imkoniyati ham ega bo'ladi va eng asosiysi korrupsiya haqida xabar bergan shaxslarni rag'batlantirish bo'yicha ham choralarni ko'rish maqsadga muvofiq bo'lyapti. Shuningdek, uchrashuv doirasida mamlakatimizda korrupsiyaga qarshi kurashishni samarali tashkil etishga qaratilgan keng ko'lamli loyiha muhokamasi ham bo'lib o'tdi. В частности, проектом предусмотрено содействие реформам законодательства в данной сфере, внедрение IT-технологий в сферу противодействия коррупции в стране, внедрение передовых международных инструментов в данной сфере, в частности, комплайенс-контроля, повышение квалификации сотрудников и государственных служащих в данной сфере, а также содействие пропагандистской работе, формирование нетерпимого отношения в обществе к любому проявлению коррупции. E'tiboringizni So'x tumaniga qaratmoqchimiz. Ma'lumki, bugungi kunda mamlakatimiz ulkan bunyodkorlik maydoniga aylanib, aholi turmush tarzini yaxshilash, fuqarolarni yangi zamonaviy uy-joy bilan ta'minlash maqsadida qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Muxbirimiz Ahror Ziyodov So'x tumanida bugungi kunda olib borilayotgan bunyodkorlik ishlari haqida hozirgi lavhamizda so'z yuritadi. Ko'xna va hamisha navqiron So'xda muzaffar hayot shukuhi bugun o'zgacha namoyon bo'lmoqda. Hayotning turli qiyinchiliklariga qaramay tarixning turli so'qmoqlaridan mardonavor o'tib kelayotgan so'xliklar yangi nurli istiqbollarga o'zgacha xush kayfiyat bilan peshvoz chiqmoqdalar. Tumanda kam ta'minlangan, ehtiyojmand, e'tibordagi oila vakillari uchun Zangiyat mahalla fuqarolar yig'ini hududida 3 ko'p qavatli jami 24 xonadondan iborat uylar qurib bitkazilmoqda. 2020 yilni boshida topshiramiz fuqarolarga. Undan tashqari mana tadbirkorimiz tomonidan to'yxona hamda davlat sherikchiligi asosida mahalla fuqarolar yig'ini binolarini ham qurilyapti. Yana ko'rib turayotganimiz mana shu domimizni pastagida tadbirkorlar o'z mablag'i hisobidan hech qanaqa kreditsiz aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish binolarini, ya'ni shetni o'zida fuqaro kelib o'zini analizini topshirib, diagnostikasini qilib, shetda davolanib ketadigan tibbiy xizmat ko'rsatish binolarini ham quryapmiz. So'x daryosining quyilish qismida joylashgan So'lim qishloq. Bu manzil o'ziga xos tabiat, mutadil iqlimi, asrlar qariga yashiringan sir sanoati bilan ma'lum va mashhur. Qushyor qishlog'iga 1800 metr tepalikka suv chiqarish maqsadida katta tamba qurib yetkazildi. Natijada bu yerlarda xandon pista, bodom, yong'oq singari mevalar intensiv tarzda o'stiriladi. Bu mevalarni aholining o'zi parvarish qiladi. Bu uchun temir daftariga kiritilgan oilalarga 20 sotixdan yer ajratib berilgan. Bugungi kunda sektorimda 14.085 ta aholi bo'lsa, shundan 150 ta kam ta'minlangan oila qoldi. Bularga mana Qizilqiyoq massivida 1 gektarga teplitsa quryapmiz. Kooperatsiya asosida ularda ham faqat kambag'allar ishlaydi. Mana bu teplitsalarni bo'lib beramiz. Hammasi xudo xolasa bu yil oxirigacha bizlar men o'ylaymanki kambag'allim qolmaydi mana sektorimda. Tadbirkor Ilhom Hamidjonov So'x tumanida baliqchilikni rivojlantirish maqsadida 3 gektar yer olib, 3 katta hovuz qavlatdi. Xorijdan 21 mingta fari balig'ini olib keldi. So'x daryosining suvi juda sovuq bo'lib, baliqning bu turi xuddi shu suvga moslashgan. Tumanda bir nechta baliqchilik xo'jaliklari faoliyatini boshlayapti. Mana baliqchilik kooperativi tashkil bo'ldi. Mana bitta tadbirkorimiz tomonidan 3 gektar maydonda hali eng sifatli forel baliqlarni ishlab chiqarib, yirik shaharlarga yetkazib berish loyihasi hozir ketyapti. Ishlab chiqarish jarayoni mana ilga 3 tushgan. So'xda boshlangan hayotbaxsh islohotlar ko'lami va miqyosi kengligi, tumandagi har bir oila va inson, har bir hudud va mahalla hayoti orzu intilishlariga o'zaro hamohang ekanligi bilan tom ma'noda tarixiy ahamiyatga ega. Demak, yaqin kelajakda So'x tumani mamlakatimizning har tomonlama obod va farovon ko'chasi sifatida butun dunyoga o'z ko'rki tarovatini ko'z etadi. Ahror Ziyodov, Rustam Abdullajonov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.
Dasturimiz davom etadi. Argentina terma jamoasi sobiq hujumchisi afsonaviy futbolchi Diego Maradona 60 yoshda vafot etdi. Bu haqda Argentinadagi nashrlar xabar berdi. Clarín nashri ma'lumotiga ko'ra, noyabr oyi boshida uning miyasida jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan, unga 12-noyabr kuni javob berilgandi. Argentinada Maradonaning o'limi tufayli 3 kunlik motam e'lon qilindi. Diego Maradona футболчилик фаолияти давомида Барселона, Наполи, Севилья клубларида ойнаган. У FIFA сайтидаги овоз бериш натижаларига кўра 20-асрнинг энг яхши футболчиси сифатида тан олинган эди. Диего Марадона қўл билан урган гол орқали янада машҳур бўлган. 1986-йилги жаҳон чемпионатида Англияга қарши ўйин вақтида аргентиналик футболчи рақиб жарима майдонида ҳаводан узатилган тўпга сакраган ва қўли билан зарба берган. Унинг бу ҳаракатини ҳакам дан бошқа барча ko'rgan va gol hisobga olingan. Dasturimizni xorij xabarlari bilan davom ettiramiz. Fransiyada karantin choralarini bosqichma-bosqich yumshatishi e'lon qilindi. Xabarlarga ko'ra, ko'rilgan choralar tufayli koronavirus infeksiyasining tarqalishi sekinlashgan. Do'konlar 28-noyabrdan ochilishi mumkin. 15-dekabrdan boshlab mamlakat bo'ylab harakatlanishdagi cheklovlar bekor qilinadi, ammo komendantlik soati kechki soat 9 dan ertalab 7 gacha amal qiladi. Karantin choralarining zaiflashgani haqida Britaniya rasmiylari ham xabar berishdi. 15-dekabrdan mamlakatda yuqtirish xavfi yuqori bo'lgan davlatlardan keladiganlar uchun koronavirus sinov tizimi ishlay boshlaydi. Epidemiologik xavfni hududlardan kelgan yo'lovchilarni majburiy izolyatsiyaga olish muddati test natijalari salbiy bo'lgan taqdirda 2 haftadan 5 kungacha qisqartiriladi. Hozirga kelib Shvetsiyada cheklovlar kuchaymoqda. Seshanba kunidan boshlab mamlakat aholisining 8 kishidan ortiq guruhlarda yig'ilishiga taqiq qo'yilgan. Dafn marosimida eng ko'pi bilan 20 kishi ishtirok etishi mumkin. Kelgusi yilda Rossiyada cheklangan makonda uzoq muddatli yashash bo'yicha tajriba boshlanadi. Xalqaro yopiq kosmik eksperiment 2017-yilda boshlangan uzoq muddatli loyihadir. Olimlarning maqsadi yerda o'zini o'zi ta'minlaydigan ichki siklga ega bo'lgan yopiq muhitni simulyatsiya qilishdir. Keyinchalik uni kosmosda tatbiq etish mumkin. 2021-yil iyun oyidan boshlab 8 oy davomida bir nechta kishi maxsus tayyorlangan yopiq joyda bo'ladi. Mutaxassislar zamonaviy diagnostika uskunalari imkoniyatlaridan foydalangan holda ularni sog'lig'i va ish faoliyatini diqqat bilan kuzatishadi. Tadqiqot natijalari kelajakdagi oyga uchadigan parvozlarni tayyorlash va Marsni o'rganish uchun foydali bo'ladi. Dunyoda COVID-19 ga chalinganlar soni 59 milliondan oshdi. Ularning 5dan 1 qismi Amerika Qo'shma Shtatlari hissasiga to'g'ri keladi. Ayni vaqtda AQShda epidemiya bo'yicha umumiy raqamlar 12 milliondan oshgan. 255 mingdan ortiq odam undan vafot etgan. Sog'liqni saqlash xizmatlari nafaqat yirik shaharlarda, balki kichik shaharlarda ham misli ko'rilmagan bosim ostida ishlamoqda. COVID-19 ning tez tarqalishi sababli rasmiylar amerikaliklarni shukronalik kunini an'anaviy tarzda o'tkazmaslikka va shtatlar aro sayohatdan voz kechishga chaqirmoqda. Ta'tillar yaqinlashgani sabab mamlakatda savdolar hajmi o'sishi kutilyapti. Milliy chakana savdo federatsiyasi yillik savdo hajmi noyabr oyida 3.6%ga, dekabr oyida esa 5.2%ga o'sishini taxmin qilmoqda. Ammo xaridlarning katta qismi onlayn tarzda bo'lishi kutilyapti. Afg'onistonning Bamiyan viloyatidagi shu nomli shaharda ketma-ket 2 marta portlash sodir bo'ldi. Magnit bombalarining portlashi natijasida 17 kishi halok bo'lgan va 50dan ortiq odamlar yaralangan. Voqea markaziy bozorda ro'y bergan. Hukumat ushbu hodisani terroristik harakat deya baholamoqda. Hozircha hech kim mazkur hujum uchun javobgarlikni o'z zimmasiga olganicha yo'q. Bamiyan Afg'onistondagi eng tinch viloyatlardan biridir. Viloyat markaziga har yili ko'plab sayyohlar tashrif buyurishadi. Bunday terroristik hujumlar mintaqada 1-marotaba sodir bo'ldi. Somalining shimolidagi shaharlarda suv toshqinlari ro'y bermoqda. Gati tropik sikloni kuchli shamol bilan hududlarga urilgandan 1 kun o'tib, misli ko'rilmagan yomg'ir yog'ib, keng toshqinni keltirib chiqargan. Ofat bir qator vayronagarchiliklarga sabab bo'lgan. Suv aholi punktlarini egallab olgan. Odamlar ko'chalarda suv kechib yurishga majbur bo'lmoqda. Elektr energiya, toza ichimlik suvi kabi bir qator infratuzilmalarda uzilishlar bor. Dasturimiz orqali sizga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling, omon bo'ling.